Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Assalamu alaykum, ovoz bormi? Qachon boshlanadi? Xonzoda Amonova. Azizam, soat 8 da boshlanadi va hozir soat 8 bo'ldi, to'g'rimi? Assalamu alaykum. Ovoz bormi? Iltimos, menga yordam berib yuboringlar. Ovoz bormi? Hamma jonli ishtirok etishini maslahat bergan bo'lar edim, chunki zapis bo'lmaydi. Bor ovoz, bor ovoz. Assalomu alaykum. Yaxshi eshitilyapti, yaxshi ko'rinyapti, to'g'rimi? Malatsi. Ovoz juda yaxshi. Demak, hammasi yaxshi azizlarim. Sizlarni bugungi webinarda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar bugungi webinarga keldingizmi? Demak, siz o'z ustingizdan ishlashga tayyor, ruhiy ulg'ayuvchi, ruhiy ham shaxsiy ulg'ayuvchi insonlar qatorida ekanligingiz meni juda ham xursand qildi. Chunki men o'zim xuddi shunday insonman. Doim izlanishda, doim ulg'ayishda, ruhiy va shaxsiy ulg'ayish yo'lidagi insonman. Va sizga o'xshagan xuddi men ham o'zbekman, o'zbekistonlikman. Shu sababdan o'z vatandoshlarim orasida, o'z millatim orasida ulg'ayishga, harakat qilishga, unib o'sishga, rivojlanishga tayyor bo'lganlarni ko'rsam, tabiiyki, juda ham xursand bo'laman. Azizlarim, barchangizni bugun ko'rib turganimdan juda xursandman. Ovoz yaxshi deb hali ham yozishyapti, sal kechikyaptimi deyman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga. Xo'sh, bugungi webinarimizni boshlandi deb e'lon qilaman. Bugungi webinarimizning nomi ong osti bloklarini yechish sirlari. Azizlarim, iltimos yozib yuboringlar, ong osti bloklari. Bu o'zi nima bu, bilasizlarmi? Eshitganmisiz? Ong osti bloklari qanday ishlashini bilasizlarmi? Agar ichlaringizda o'quvchilarim bo'lsa, iltimos javob yozib yuboringlar sizlar ham, chunki o'quvchilarim ham ong osti bloklaridan xabardor deb umid qilaman. Biz darslarda buni ko'p o'tganmiz. Ustanovkalar, e'tiqodlarimiz, dasturlarimiz, Sadoqat Muhammedova, u ustanovkalar, ong osti bloklari bu qo'rquv, e'tiqodlar, negativ gaplar, voqealar, qo'rquvlar, onda qolib ketishi, to'g'ri. Salbiy e'tiqodlar. To'g'ri, azizlarim, demak, bilar ekansizlar. Va men ishonamanki, bugungi webinar sizlarga maksimal tushunarli bo'ladi deb ishonaman. Azizlarim, ishlaringizda meni tanimaganlar bormi? Meni kimligimni bilmaganlar, men bu yerda nimaga oldilaringizga chiqib bir narsalarni aytib turishimni bilishni istaganlar, umuman meni birinchi marotaba ko'rib turganlar bormi ichlaringizda? Iltimos, agar meni tanimaganlar bo'lsa, minus bosib yuboringlar, minus, minus, minus. Feruza Xalmurodova, minus, Kalgulom, minus, Usmon Turayev, minus. Malatsi, malatsi. Minuslar ketdi, demak, ichlaringizda meni tanimaganlar ham bor ekan. Azizlarim, demak, men o'zimni tanishtiraman. Mening ismim Taliya, familiyam Xalaba, men o'zi asli O'zbekistondanman, o'zbekman.
20 yildan oshiq men Isroil davlatida yashayman va 20 yildan oshiq men o'z ustimdan rivojlanishga va ulg'ayishga harakat qilgan insonlar qatorida deb o'zimni bemalol ayta olaman. Hozirgi kunda men xalqaro ICTA sertifikatiga ega xalqaro trenerman, undan tashqari ICU sertifikatiga ega xalqaro coachman. Men masofaviy tabibman, kelajak insonlari akademiyasining asoschisi bo'laman. Va bugungi webinarni boshlovchisi bo'laman. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, mening hayotiy yo'lim, rivojlanish va ulg'ayish yo'lim bundan bir necha yillar oldin, 8 yil oldin Theta Healing hamma eshitgan bo'lsa kerak, bugungi kunda juda ko'pchilik biladi Theta Healing nimaligini. Theta Healing ong osti bilan ishlash bo'yicha uslub, shu uslubni o'rganishdan boshlangan. O'z karyeramni desam ham bo'ladi, rivojlanish yo'limni men Theta Healingdan boshlaganman va bugungi kunda Theta Healing bo'yicha mutaxassis bo'laman, sertifikatga ega trener bo'laman Theta Healing bo'yicha, Vayana Stable'ni shaxsan o'zidan o'qiganman va undan tashqari NLP, neurolingvistik uslublari bo'yicha mutaxassis bo'laman. Neurolingvistik uslublarni men shu yerda Isroilda o'qiganman va neurolingvistik uslublari bo'yicha coach hisoblanaman va undan tashqari bugungi kunda men gipnotik uslublar bo'yicha ham mutaxassis hisoblanaman. Ko'rib turganingizdek, mening hayotiy rivojlanish va o'z ustimdan ishlash yo'lim tepada aytganimdek 8 yil oldin boshlangan va mana 8 yildan buyon men mijozlar bilan masofaviy tabib sifatida ishlayman. Men o'zimni Theta Healing uslubi bo'yicha murabbiy, NLP uslubi bo'yicha trener deyishdan ko'ra masofaviy tabibman deyishni yaxshi ko'raman va o'zimni tabib sifatida tanishtirishni yaxshi ko'raman, chunki haqiqatan ham bizni qiladigan ishlarimiz barisi ong osti bilan ishlash, dasturlarni o'zgartirish, inson hayotiga qandaydir yaxshi o'zgartirishlar kiritish, bularni barisi tabiblikni bir turi hisoblanadi. Ya'ni yangi davr tabibi bo'laman. Barchangiz eshitgan bo'lsangiz, kerak Theta Healing uslublarini, NLP uslublarini, tabiiyki gipnoz uslublarini va tabiblikni plusiklar bosib yuboringlar agarda sizga bu uslublar tanish bo'lsa. Plusiklar bosib yuboringlar. Zo'rsiz ustoz, katta rahmat. Gulen Yamajonova, plusiklar ketdi. Katta rahmat Nasiba Shodiyeva, katta rahmat. Azizlarim, katta rahmat. Menga qaytim javoblari berganlaringiz uchun katta rahmat. Mana minuslar ham ketdi. Laziz Abdulaziz, Oqilaxon Qurbonova minuslar ham qo'yilibdi. Demak, neurolingvistik uslublar va Theta Healing uslublarini bilmaganlar ham bor ekan. Ozroq tushuntirib o'taman. Theta Healing uslubi bu ong osti dasturlarini o'zgartirish uslubi hisoblanadi. Men Theta Healing uslubini birinchi marotaba 2014-yilda o'qishni boshlaganman va 2014-yildan buyon Theta Healing uslubi bo'yicha mijozlar bilan ishlaganman. Undan keyin bundan 4 yil oldin men neurolingvistik uslublar bo'yicha o'qishni boshladim va neurolingvistik uslublar bo'yicha mijozlar bilan ishlashni boshladim. Bundan 2 yil oldin men gipnotik uslublar bo'yicha o'qishni tamomladim va mana endi 2 yildan buyon o'zimni gipnolog sifatida ham tanishtiryapman. Aytmoqchimanki, bugungi ong osti bloklarini yechish sirlari webinarimizda men sizlardagi hayotiy qiyinchiliklar, turli sohalardagi susayishlar, hayotiy maqsadlaringizdagi to'siqlar haqida tushuncha berib o'tmoqchiman. Men buni boshqa usulda qilaman, toki sizlarni anglashlaringiz oson bo'lsin. Bilasizlarmi, juda ko'p trenerlar webinarlarda sahnaga chiqadi-dek, ayni uslub haqida gapiradi. Men boshqacha yondashaman. Meni yondashuv uslubim qay bir tomonlama
chet el ustozlarining uslublariga o'xshab ketadi. O'zim ham chet elda bo'lganim uchun men o'z ustozlarimdan o'rgangan holatda boshqacha uslubda sizlarga oyoq osti bloklarini tushuntirib o'taman va o'ylaymanki, webinarning oxiriga sizlardan hech qanday savol qolmaydi va siz o'zingizni barcha savollaringizga javob topasizlar deb umid qilaman. Siz o'zingizni kuchli va kuchsiz tomonlaringizni o'rgana olasiz. Undan tashqari kuchli tomonlaringizni qanday qilib yoritsangiz bo'lishini, yoritishingiz mumkinligini tushunasiz va undan tashqari esa bugungi webinarda sizlar yana ko'p anglash va tushunchalar olishingizga ishonaman. Demak, webinarni boshlaymizmi? Plyusklarni bosib yuboringlar agar webinarni boshlashga tayyor bo'lsalaringiz, unda plus plus pluslarni bosib yuboringlar. Efir tugamayapti azizlarim. Efir tugamayapti. Malatsi. Plyusklar ketdi. Men sizlarga hozir bir mijozim hikoyasini aytib bermoqchiman. Diqqat bilan tinglashlaringizni iltimos qilaman. E'tiborni chalg'itmasdan diqqat bilan tinglasalaring, juda ham katta anglash olishingizga men ishonaman. Bir kuni menga bir mijozim murojaat qildi. U adasini saxrni diabetga chalinib qolgani haqida shikoyat qildi. Ya'ni o'z ichidagi dardini menga aytishni boshladi. Saxri ko'tarilib ketib, tez-tez shifoxonada adasi davolanayotganligi, shifolanayotganligi haqida aytib qoldi. Bu mijozimning adasi o'ta yaxshi inson ekanligi haqida gapirdi va hammaga doim yordam berib yurishini aytdi. Va dadasini tabiiyki bunday holatda ko'rish bu mijozim uchun juda qiyin ekanligini menga tushuntirdi. Dadasini men hozir Misoli Abdullaka deb olaman. Bizda tabiblar confidentialness qonuni bor va biz bu qonunga rioya qilamiz, ya'ni mijozlarimizni ismlarini oshkor etmaymiz. Shuning uchun Misoli Abdullaka deb olaman. Abdullaka katta lavozimda ishlagan inson, doimo o'zi hammaga yordam beradigan inson bo'lgan va bir kuni o'zi sog'lomsiz bo'lib qolsa, o'zingiz tushunib yetasiz, tushunib turibsizki, katta lavozimlarda ishlagan, doim hamma joyda bir boshliq siymosida, bir katta odam siymosida bo'lib yurgan inson lop etib sog'lomsiz bo'lib qolsa, o'zingiz tushunasizki, har bir erkak kishiga bu qiyin, juda ham qiyin, sog'lomsiz bo'lib yordamga muhtoj bo'lib qolish. Va holanki yaxshi lavozimlarda ishlagan erkaklarga bu undan ham qiyin, chunki erkak bu oila boquvchisi. Erkak bu farzandlar boquvchisi hisoblanadi. Xuddi shunday mijozim ham adasini juda ham tushkun holatga tushib qolgani haqida menga gapirib berdi. Saqrni diabet qanday sog'lomsizlik ekanligini barchalaringiz bilsalaringiz kerak, to'g'rimi? Iltimos, plyusklarni bosib yuboringlar, agarda biladiganlar bo'lsa ichlaringizda. Xuddi shunday shu sababli Abdullaka bu holatda kundan kunga cho'kib borar ekan va tez-tez mazasi qochib qolib, shifoxonaga tushib turgani uchun turgani natijasida o'zi ishlab turgan lavozimdan, o'zi ishlab turgan ishdan ketishga, ya'ni vaqtli pensiyaga chiqib ketishga majbur bo'ladi. Chunki o'zingiz tushunasiz, har doim shifoxonada, lecheniyada, shifoxonada, lecheniyada yurgan odamlarga tabiiyki davlat ishlarida ishlab yurish bu oson bo'lmaydi. Chunki davlat ishlarida ishlagan odam butun xalqqa qarashi kerak. Hammaga qarashi kerak. Uni faqat vaqt kelsa biz o'z oilamizga qara olmaymiz, o'z farzandlarimizga qarashga vaqtimiz bo'lmaydi. Davlat ishidagi odamlar esa ular hammaga qarashi kerak. O'sha ishlayotgan joydagi ishchilariga, o'sha komandaga,
Hamma joyda bo'lishi kerak va sog'lomsiz bo'lgandan keyin doim lecheniya va lecheniya va lecheniya olib yurgandan keyin o'zlaringiz tushunib turibsizlar, oxiri ishdan ketishga majbur bo'lgan, ya'ni vaqtli pensiyaga chiqishga majbur bo'lgan. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, butun umr davlat ishlarida, yuqori lavozimlarda ishlagan odam uchun bu juda qiyin. Abdulaka bir pasta ham ishidan ayriladi, ham sog'ligidan ayriladi, ham lavozimidan ayriladi. Va yana ham ichki tushkun holatga tushib, yana safarlari ko'tarilib, mazalari tez-tez bo'lmay qoladi. Va shunda mijozim menga murojaat qilib, "Taliy ustoz, sizga sessiyaga odamni yozdirmoqchiman" deb qoldi. Va men tabiiyki, "Mayli, qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman adangizga" dedim. Lekin afsuski, mijozim dadasiga borib, bir masofaviy tabib bor, masofadan turib ishlaydi, odamlarni shifolaydi, har xil sog'lomsizliklarga yordam beradi degan ekan, dadasi endi o'zingiz tushunib turibsiz, bu hali bilmagan odam desam ham adashaman, chunki bugungi kunda ong osti bloklarini ko'pchilik biladi, tushunib yetadi. Balkim o'g'li noto'g'ri tushuntirgandir, balkim masofaviy tabib tushunishga qiyin bo'lgan narsa bo'lgandir ular uchun. Qissadan hissa, adasi Abdullaga rad javob beradi va bunday narsalarga ishonmasligi haqida aytadi. Keragi yo'q, masofaviy tabib, menga doktorlar yordam bera olmayapti, masofaviy tabib qanday yordam beradi deb rad javob beradi. Mijozim qancha urinmasin, dadasini ko'ndira olmaydi. Va mana o'zingiz ham bir o'ylab ko'rsangiz, masofaviy tabiblar bular yangi kasb hisoblanadi-da, bular bugungi kunda yangi narsa. Shuning uchun uncha-muncha odamga ham tushunarli bo'lmaydi. Sizlarning ishlaringizda masofaviy tabiblarni tushunmagan insonlar bo'lsa, iltimos minuslarni bosib yuboringlar. Men sizlarga maksimal tushuntiraman, to'liq tushuncha beraman bu haqida ham keyinroq. Men pastga qarashimni sababi, pastda chat bor, chat ketyapti, tepada esa video kamera, shuning uchun men chatga qarab sizlardan olayotgan qaytim javoblaringizni ko'rib turibman. Mana Marjona, Marjona Ahmadova minus bostlar, Firuza Xalmurodova minus bostlar, Barnoxon Hasanova, molodsi, molodsi. Demak, men masofaviy tabib nima ekanligi haqida ham sizlarga sal keyinroq aytib beraman. Hozir esa men yana mijozimga qaytaman. Oradan bir hafta vaqt o'tib, bu mijozim dadasini ko'ndira olmaganligini yozadi. Menga tushuntiradi va dadasini borgan sari yana ham mazasi qochib qolganini, shifoxonaga tushib qolganini va shifoxonada adasini oyog'ini amputatsiya qilishgani haqida juda ham xomush holatda menga aytib beradi. Ya'ni adasi bir oyog'idan ayrilgani, oradan 2 oycha vaqt o'tadi va shu oy vaqt ichida adasi oyog'idan ayriladi. Yana oradan ancha vaqt o'tadi. Agar adashmasam bir 3-4 oylarcha vaqt o'tgandan so'ng mijozim menga yana qaytadan yozadi. Ustoz, iltimos dadamga sessiya qiling, chuqur sessiya qilib dadam bilan ishlab qo'ying, men dadamni ko'ndirdim deydi. Lekin bu orada Abdulaka oyog'idan ayrilgan, yana ham tushkun holatga tushganini eshitish va o'sha holatda noilojlikdan, mayli bu yo'lini ham mana bilsalaringiz kerak, inson har qanday shifo usullarini qilib chiqqandan so'ng natija unchalik bo'lmaganda inson nima deydi, "Ha, mayli shuni ham qilib ko'rayinchi bir" deb ichidan qandaydir "mayli bir qilib ko'rayinchi" degan ishonch uyg'onadi. Sizlarga tanishmi bunday holat? Agar sizlarga bunday holat tanish bo'lsa, iltimos yozib yuboringlar. Ha, bunday holat bizga tanish, haligi chiqmagan jondan umid deydi bizani o'zbekchilikda. Xuddi shunday, bu yerda ham adasi rozi bo'ladi oxiri va chuqur sessiyaga yoziladi. Mijozim to'lov qilib, adasini Abdulakani menga chuqur sessiyaga yozadi. Men qo'limdan kelgancha yordam berishga albatta tayyor edim. Va bundan so'ng biz Abdulaka bilan bog'landik.
va ular bir ajoyib gapni menga aytdilar. E'tibor bering. Men sizga ishonmagan emas edim. Aslida bolamni pulga qiynab qo'yishni istamagan edim. Deb aytadi, e'tibor beringlar. Bu inson hatto farzandlariga og'ir yuk bo'lmaslikni istaydi. Ya'ni o'zi butun umr hammaga yaxshilik qilib yurgan inson, o'zi vaqti kelsa o'zidan kechib boshqalarga yordam berib yurgan inson, hamma joyda hammaga yordam qo'lini cho'zib yurgan inson, o'zi yordamga muhtoj bo'lgan vaqtida hattoki o'zidan kechib farzandini o'ylayapti. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni sessiyalar arzon turmaydi. Men bolamni qiynab qo'yishni istamagan edim, deb aytibdi. O'zlaringiz tushunib turibsizlar, bu bunday odamlar hattoki o'zidan kechishga tayyor bo'lib turishibdi. Bu saxrni diabetiklar, saxrni diabet 2 turda bo'ladi. Va biz hozir aynan men sizlarga tushuntirib bermoqchi bo'lgan turida insonlar hattoki o'zidan kechishga tayyor bo'ladi, ya'ni boshqalar uchun hayot kechiradi. O'sha boshqalarga yaxshi bo'lishi uchun, o'shalarda hamma narsa zo'r bo'lishi uchun o'zi esa oxirgi o'rinda qoladi. Va mana oyog'idan ayrilgandan so'ng o'g'lini sessiyaga yozling deb iltimos qilganiga rozi bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Bu qay darajada inson faqat boshqalarni o'ylab yashaydi. Bu qayerdan kelgan bu narsa? Endi e'tibor beringlar, agar sizlarda saxrni diabetga chalingan qarindoshlaringiz bo'lsa, unda tabiiyki, agar shu insonlarni kuzatgan bo'lsangiz, ular doimo boshqalar haqida qayg'urishadi. Ular doimo boshqa insonlarni o'ylashadi. Mana bu boshqa degani o'zi emas-ku, o'g'li, qizi, singlisi, akasi, ukasi, adasi, onasi, hamma odam va o'zi eng oxirgi o'rinda. Bu o'zi aslida blok natijasi hisoblanadi, chunki bu yerda kuchli blok bor va men sizlarga hozir tushuntirib beraman. Iltimos. Ha. Men hozir kirdim. Vaziyat qurboni albatta ular. Ha, bor. Tanish holat. Malatsi va men davom etaman. Biz Abdulaka bilan bog'landik va birgalikda chuqur sessiya qildik. Chuqur sessiya qanday qilinadi? Chuqur sessiya orqali siz maxsus savollar berib, blokka olib borishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni tabiblar qanday qilishadi? Bog'lanishadi mijoz bilan va undan keyin maxsus savollar berib, qadamma-qadam qayerda o'sha blok, ya'ni o'sha negativ his-tuyg'u, zararli e'tiqod paydo bo'lganini qidirishga tushadi. Va xuddi shu holat biz bilan bo'ldi. Biz Abdulaka bilan chuqur sessiya o'tkazdik. Ularni ichki zararli e'tiqodlarini topdik. E'tibor beringlar, biz qayerga yetib bordik. Ular butun umri davomida hammaga do'stga ko'rinmadi, hammaga ko'rinyapti. Ular butun umri davomida hammaga yaxshilik qiladi. Agar biz mana buni mana yurak qilaylik-da, yurak hammaga tanish bo'lsa kerak, to'g'rimi? Biz buni yaxshilik deb oladigan bo'lsak, ular butun umri hammaga yaxshilik qiladi. Abdulaka. Va e'tibor beringlar. O'zidan kechib bo'lsa ham boshqalarga yordam beradi. Va e'tibor beringlar, ular shu harakatlari orqali boshqalardan mehr oladi. Tan olinish oladi. Mehr oladi, chunki boshqalarga yordam berib, yaxshi inson obraziga kiradi. Bu yaxshi inson obrazi men sizlarga hozir yana tushuntirib beraman. Boshqalardan mehr oladi. U hattoki mana shu yo'l orqali boshqalarga yaxshilik qilish, boshqalar haqida qayg'urish, boshqalar haqida o'ylash orqali shu yo'l orqali hattoki savob yig'ib Allohning muhabbatiga sazovor bo'lishni istagan ekan. Va biz ularni barisini chuqur sessiyada
tushunib yetdik. Abdulla akaning o'zlari tushunib yetdilar. Chuqur sessiyada tabib faqat savol beradi va mijoz javob beradi. Ya'ni bu Abdulla akaning o'zini javobi edi. Savob qilish kerak-ku. Nima uchun savob qilinish kerak? Chunki savob qilsak, Allohning marhamatiga sazovor bo'lamiz dedilar. Tushunyapsizlarmi? Demak, Allohning marhamatiga sazovor bo'lish uchun savob qilinyapti. Ya'ni Allohning mehrini olish uchun savob qilinyapti. Boshqalarga yaxshilik qilish kerak-ku. Boshqalarning mehrini olish uchun yaxshilik qilinyapti. Tushunyapsizlarmi? Men sizlarga tushuntirib bera olayapmanmi? Hamma uchun qayg'urish va qayg'urishni tagida hatto ularni o'zlari oxirigacha tushunib yetmagan, anglamagan e'tiqodlari turganini kuzatdilar va boshqalar uchun o'zidan kechish yo'li orqali mehr olganini angladi va biz ular bilan yana ishlashni davom ettirdik. O inson yoshligiga tushib qoldi. Men savollar berishni davom ettirdim. Maxsus savollar bor, maxsus struktura bor. Mana shu struktura orqali savollar berishni davom ettirdim va o inson yoshligiga tushib qoldi. Yoshligida chet elda ta'lim olgan vaqtlariga tushib qoldi. Bu insonda yoshligida adasi chet elga o'qishga yuboradi. Maktabni tugatgan zahoti chet elga o'qishga yuboradi va buni oqibatida Abdulla aka ota-onasini mehriga to'ymaydi. Doim o'zi istamagan o'qishga borganiga afsuslanib o'qib yuradi. Musofir davlatda, begona yurt begona tilda, ya'ni umuman bilmagan tilida. Bu oson emas. Bilasizlar, oldinlari juda ham hozir ham ko'p chet elga ota-onalar farzandlarini o'qishga yuborishadi va bu yerda ham o'zi istamasa ham Abdulla akani adasi mana shu chet elga o'qishga yuboradi va u ota-onasining mehriga to'ymaydi. To'ymagandan keyin ota-onasidan rag'batlantirilish kutadi, ya'ni mehr kutadi. Rag'batlantirilish orqali mehr olishga harakat qiladi. U yaxshi o'quvchi bo'ladi. U yaxshi o'quvchi bo'ladi, yaxshi o'qiydi, yaxshi baholar oladi va shu orqali uni u dadasidan rag'batlantirilish oladi. Unga dadasi mehr beradi. Unga onasi mehr beradi. Tabiiyki, har bir ona uchun, har bir ota uchun farzandini o'qimishli, bilimli bo'lishi har bir ota-ona uchun bu faxr, bu g'urur. Va mana shu orqali, ya'ni mendan ugina, sendan buguna bo'ladi. Abdulla aka ota-onasi uchun harakat qiladi, ota-onasi uchun yaxshi o'qiydi, ota-onasi uchun bilim o'rganadi, harakat qiladi. Ongida agar men o'qimasam meni odam sevmaydi, agar men o'qimasam men harakat qilmasam men odamni xursand qilmayman, men harakat qilmasam men onamni xursand qilmayman, men harakat qilayinchi meni ota-onam xursand bo'lsin degan o'y fikrlarda harakat qilishni boshlaydi va tabiiyki ota-onasi xursand bo'ladi va yana muhabbat oladi. Shu yo'l bilan mehr olishni boshlaydi. Sizlarga tanishmi bunday holat azizlarim? Agar bunday holatlar sizlarga tanish bo'lsa va o'zlaringizda bunday narsalarni kuzatgan bo'lsangiz, hozir ichki savollaringizga javob olasizlar. Iltimos, agar bunday holat tanish bo'lsa, ha, tanish deb yozib yuboringlar. Ha, tanish, ha, tanish, ha, albatta tanish. Bilasizlarmi, bir xil insonlar bor, ular tushunishga harakat qiladi-da. Bir xil insonlar bor, ular ber deydi. Bu qurbonlar. Bular qurbonlar. Qurbon bersang yeyman, bermasang o'laman deydi. Shifoladim. Aytmoqchimanki, e'tibor bilan mag'zini chaynab olishga harakat qilgan insongina g'olib bo'la oladi. Haligi tap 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 qilib ketgan inson g'oliblikka erishmaydi. Shuning uchun e'tibor bo'lib boshimdan o'tgan ha tanish savob qilish har bir bandani burchi to'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri.
Qaynanam shunaqa. Xo'p, bo'lmasa biz men davom etaman. Xuddi shu yo'l orqali yana ota-onasidan mehr olishga o'tadi. Abdullaga hamma narsani tushunadi. Tushungan bo'lsa ham qabul qilishi qiyin bo'ladi. Xuddi mana hozir ichlaringizda kimlardir qabul qilishi qiyin. Bilasizlarmi, ko'p hollarda yaxshi inson obrazi aslida minnatli ekanligini va buni tagida qay bir tomonlama o'z foydasini ko'zlash turishini tan olish qiyin. Bilasizlarmi, men savob qilyapman, savob uchun qilyapman degan inson ham o'zi aslida o'z foydasini ko'zlayapti. Men savob qilaman va ertaga jannatga tushaman. Bu o'z foydasini ko'zlashga kiradi. Men sizlarga hozir hammasini tushuntirib beraman, o'zi nima qilish kerakligini hammasini tushuntiraman. Shunda sizlarda kuchli anglash bo'ladi. Mening maqsadim bugun sizlar juda ham kuchli anglash olishingiz. Va buni tan olishi qiyin bo'ldi Abdullakani. Nahotki men minnatli qildimmi yaxshilikni? Nahotki men minnatli qildimmi savob ishlarni deb qabul qilish butun umrlik e'tiqodlari barbod bo'ladi va shu holatda shu holat Abdullakada ham bo'ldi. E'tibor beringlar, yaxshi inson obrazi aslida mehr olish uchun ekanligini anglagandan so'ng qay bir tomonlama o'ziga bo'lgan ishonchi so'ndi. Bu yerda mohir tabiblar harakat qilish kerak, ya'ni harakat qilib, ayni mana shu ishonchni qaytarib berib, qaytarib olishga harakat qilish kerak bo'ladi va men tabiiyki shu narsaga harakat qildim, chunki o'ziga bo'lgan ishonchi tushib, axir men nahotki yaxshi inson emas ekanman-da degan yangi e'tiqodni olish bu juda ham yomon va men harakat qildim bu e'tiqod yuklanmasligiga va nima bo'ldi? Abdullaka o'zi aslida uni ota-onasi sevgani uchun, ya'ni haqiqiy sevgan. Chunki qaysi ota-ona farzandiga yomonlik tilaydi? To'g'rimi? Qaysi ota-ona farzandiga yaxshi emas narsalar tilaydi? Hamma ota-ona baribir farzandini yaxshi ko'radi. Xuddi shunday bu yerda ham Abdullaka o'zi aslida ota-onasi uni sevgani uchun chet elga o'qishga yuborganini tushuntirdim. O'sha o'qishda o'qib kelgani uchun bugun katta lavozimda ishlagani va boshqalarga yordam bera olgani va undan tashqari otasi o'g'lining kelajagi uchun qayg'urganligi haqida bu qadamlarni qilgani tushuntirib berildi va undan so'ng esa Abdullaka mehr olish uchun o'zidan ketishi kerak emasligini angladi. Chunki mehr olish uchun yaxshi inson obrazida bo'lish shart emasligini tushundi. Ya'ni inson yaxshi inson obrazida mehr olish uchun emas, beminnat berish uchun bo'lishi kerak. Tushuntiryapmanmi? Inson yaxshi inson obrazida beminnat bo'lishi kerak. Ya'ni mehr kutmasdan mana bu yerda mana harakat qildi, muhabbat oldi, harakat qildi, muhabbat oldi. Nahotki savob shumi? Hattoki bizni kitoblarimizda yozilgan savob qilginu daryoga oqizgin deydi. To'g'rimi? Ya'ni kutma deydi, kutma. Men savobni qilib ertaga Alloh meni kechirishi uchun qildim deb qilingan savob savobga kirmaydi. To'g'rimi? Hattoki muqaddas dinimizda ham bu narsa yozilgan, muqaddas kitoblarimizda ham bu narsa yozilgan. Xuddi shunday bu yerda ham azizlar, axir yaxshi inson yaxshilikni qaytim kutmasdan Alloh yo'liga qilish kerakligi anglandi, ya'ni tushunib yetildi. Va shundan so'ng Abdullaka ham buni tushunib yetdi va endi yaxshilikni Alloh yo'liga, Allohni sevgani uchun qilishi kerakligini angladi, tushundi, ong angladi. Bu juda muhim, ong anglasa va endi ular o'zlariga mehr berish vaqti kelganini, ya'ni birovdan mehr kutish emas, o'zi-o'ziga mehr berish vaqti kelganini va o'zi-o'ziga beminnat mehr berish vaqti kelganini tushunib yetdi. Shunda boshqalarga beminnat yordam berib, hech qanday mehr kutmasdan yordam berilsa, u haqiqiy yaxshi insonga aylanishini anglab, chuqur anglab yetdi. E'tibor beringlar.
yaxshi inson obrazi bu minnatli obraz. Haqiqiy yaxshi inson bu beminnat degani. Va Abdullaka bu narsani tushunib yetdi va hozir bunday chuqur anglash bo'lgani tabiiyki blokni yechilishiga yordam beradi, to'g'rimi? Ya'ni meni insonlar sevishi uchun men yaxshilik qilishim kerak edi. Bu blok. Tushungan bo'lsangiz kerak, ya'ni ularning bloki meni insonlar sevishi uchun men yaxshilik qilishim kerak edi. Bu blok esa yoshlikdan kelgan. Qachondan kelgan? Adamdan kelgan. Meni adam sevishi uchun men yaxshi student bo'lishim kerak. Meni onam sevishi uchun men yaxshi student bo'lishim kerak. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni o'sha narsa butun umr shu dastur Abdullakani boshqargan. Butun umr mana shu dastur orqali Abdullaka hayot kechirgan. Maktab vaqtidagi bo'lgan o'sha studentlik vaqtidagi dadasini majburlab begona yurtga o'qishga yuborganida paydo bo'lgan blok. Hammaga tushunarlimi? Iltimos tushunarli bo'lsa plyusiklarni bosib yuboringlar. Menda ham shu holat bo'lgan. Aha, malatsi. Juda ham to'g'ri fikrlar, ong osti dasturlari to'g'ri. Malatsi. Va men davom etaman. Plyusiklar ketdi, demak hammaga tushunarli. Malatsi. Maksimal tushunarli qilib tushuntirishga harakat qilyapman. Men o'ylaymanki, sizlarda savol tug'ilmaydi deb o'ylayman, chunki hali 2 sinf bolasiga ham tushunadigan qilib tushuntirishga harakat qilyapman. Endi e'tibor beringlar. Blok kuchli anglash orqali yechildi. Lekin bu yerda nima paydo bo'ldi? E'tibor beringlar. Blok yechildi, lekin biz hali ildizga bormagan edik. Ildiz uzoqroqda joylashgan. Ildiz qayerdan keldi? Nima deb o'ylayapsizlar? Meni insonlar sevishi uchun men yaxshilik qilishim kerak degan blokni ildizi nima bo'lishi mumkin? Ishlaringizda psixologlar, tabiblar, coachlar bormi? Qanday ildiz bo'lishi mumkin? Meni insonlar sevishi uchun men yaxshilik qilishim kerak degan blokni tagida. Nima deb o'ylaysizlar? Bolalikdan meni hamma sevsin. To'g'ri, lekin meni hamma sevsin qayerdan paydo bo'ladi? Nimadan paydo bo'ladi? Manfaat gendan o'tgan, ona tomonidan. O'zini seva olmaydi, o'zini sevmaslik, o'zini meni sevishmaydi. Zumrad Hoshimova, molodets, e'tibor bilan tinglagan ekansiz. Molodets, meni sevishmaydi. Ildiz meni sevishmaydi bo'lgan. Bu inson butun umr hammaga yaxshilik qilishini sababi boshqalar uni sevishini istashi. Bu inson barcha uchun hattoki farzandini o'ylab sessiya olmagani farzandini mehrini qozonish uchun bo'lgan. Ya'ni uni sevgisini qozonish uchun bo'lgan. Ya'ni meni hech kim sevmaydi degan ildiz bo'lgan. Tushunyapsizlarmi? Va bu ildiz tepada aytib o'tganimdek maktab davrida paydo bo'lgan. Ya'ni otasini, onasini xursand qilish uchun qilingan harakatlar orqali paydo bo'lgan ildiz bo'ladi. Kuchli anglash orqali bu ildiz yechildi. Abdullaka avvalambor o'zini o'zi sevishi kerakligini tushunib yetdi, chunki bizda buyuk sevgi bor, bizda eng yuqori sevgi bor. Bu haqiqiy yuqori sevgi, ya'ni bu ilohiy sevgi.
Alloh har bir bandasini uni rangi, dini, millatidan qat'iy nazar sevadi va xuddi shunday, xuddiki har bir ona o'z farzandini sevgandan ham kuchliroq sevadi va qachonki inson bu narsani tushunib yetsa, u o'zini sevilgan ekanini anglaydi. Va xuddi shu yerda ham Abdulla aka avvalambor u sevimli ekanini Ona Alloh sevishini tushunib yetgandan so'ng o'zini sevishni o'rganishni boshladi. Va ko'rib turganingizdek bu yerda blok yechilib, blok yechildi, kuchli anglash keldi. Abdulla akaning o'ziga bo'lgan munosabati o'zgardi, o'ziga mehr berishni boshladi. Boshqalarga yaxshilik qilgan vaqtida minnatli qilmadi, ya'ni hech qanday natija kutmasdan qildi va shu bilan birgalikda boshqalardan yaxshilik kelgan vaqtida bemalol qabul qilishni o'rgandi. Xuddi mana misolga oldini o'g'li sessiyaga to'lov qilmoqchi bo'lganda u qabul qilmadi. Qabul qilishni istamadi va shu bilan birgalikda sessiyadan keyin anglagandan keyin u boshqalardan ham qabul qila olishini, yordam qabul qila olishini va bu narsa mumkinligini angladi. Anglagandan so'ng tabiiyki natija ham o'zini ko'p kuttirmadi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ularni sahrlari normaga kelishni boshladi. Chunki tanada mehr muhabbat yetishmagandan keyin tana o'sha mehr muhabbatni o'sha sahr foydasiga oladi, ya'ni insulin foydasiga ko'p insulin ishlab chiqarishni boshlaydi. Tana toki o'sha yetishmagan sahrni, o'sha yetishmagan muhabbatni tanaga yetkizdirib berish uchun qachonki inson o'zini sevishni o'rgansa, o'ziga e'tibor qaratsa, har bir qilgan yaxshi inson obrazi beminnatlik, ya'ni nimanidir kutish orqasidan bo'lmasa va qachonki qilgan boshqalarga qayg'urish, u o'zidan kechish orqali bo'lmasa, shunda hamma narsa joy-joyiga kelishni boshlaydi va xuddi shunday Abdulla akada ham bo'ldi. Abdulla aka oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ularni sahrlari normaga kelishni boshladi va mijozim bir kuni men bilan telefon orqali bog'landi va Abdulla aka Turkiyada o'zlariga zamonaviy protez yasattirganlari haqida gapirib qoldi. Zamonaviy protez oyoq, chunki oyoqlarida oyoqlari kesilgan va zamonaviy protez oyoq yasattirganlar va hozirgi kunda yana o'z ishiga qaytgani haqida aytib qoldi. E'tibor beringda, qanchalik insonni hayoti o'zgardi. Bitta ildiz yechilganda, bitta blok olinganda. Chunki ichki negativ kuchli e'tiqodlar asta-sekin ketishni boshladi. Va insonning hayoti shu darajada tez o'zgarishni boshladi. U yana hayotga ishonch bilan qarashni boshladi. Va hattoki oyoqga Turkiyadan protez yasattirib kelib, yana qaytib o'z ishiga qaytdi. Bu juda ajoyib narsa. Chunki inson yana o'z hayotini qaytarib oldi. Sizlarga bunday holatlar tanishmi? Azizlarim, iltimos, agar tanish bo'lsa, ha, tanish deb yozib yuboringlar. Menda yaqinda черепной давление bo'ldi. Men ham psixologman, молодцы. Ha, hayotiga qaytishi bu ulkan baxt. To'ppa to'g'ri azizlarim, insonda bir insonda hayotga qaytishi bu haqiqatdan ham ulkan baxt. Mening mijozim menga kattadan katta ko'p rahmatlar aytdi. Juda ham xursand bo'lganini aytdi. Mijoz xursand bo'lsa, har bir tabib uchun bu eng katta mukofot. Hattoki psixologlar ham bor ekan, mana ichlaringizda mijoz natijaga chiqsa, bu psixolog uchun ham katta mukofot hisoblanadi. Xuddi shunday men uchun ham, men juda ham xursand bo'ldim.
Men bunday mukofotlarni har kuni olaman, ya'ni har kuni menga ko'pdan ko'p mijozlarim rahmatlar aytadi. Allohga shukr, menga shunday imkoniyatni bergani uchun va men qo'limdan kelgancha insonlarga yordam berayotganim uchun. Mana azizlar, men mijoz hikoyamni sizlarga aytdim va bu hikoyadan tushunib turibsizki, ong osti bloklari inson hayotida qanchalik ahamiyatga ega ekanligini. Tushundilaringiz mi? Iltimos. Yozib olinglar. Tushundilaringiz mi azizlar? Bu ildiz barchamizda bor emasmi? Ha, to'g'ri, bu ildiz O'zbekistonda juda ham ko'p. Afsuski shunday. Bunday ildiz ko'pchilikda bor. Kodlar haqida ham gapirsangiz, azizim, bugungi webinarimiz kodlar haqida emas, bu birinchidan, ikkinchidan men kodlarga ishonmayman. Albatta tushunarli. Ha, tushundik. Ha, meni qaynanam sahr, lekin doriga yopishib olganlar. Ha, dori bu birinchi tibbiy yordam, shuning uchun dorini hech qachon bekor qilmaslik kerak, dorini doimo ichib yurish kerak, chunki bu birinchi tibbiy tez yordam hisoblanadi. Shuning uchun dori ichiladi. Xo'p, endi biz sizlar bilan ong osti bloklariga qaytamiz. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, ong osti bloklari insonni butun hayotini o'zgartira olishga qodir. Bu haqida buyuk ustozlardan biri Sinelnikov ham o'z kitoblarida yozgan. Ya'ni qandaydir emotsiya, qandaydir blok olingandan so'ng mijozlar shifolanib, yaxshi yo'lga o'tganlari haqida hattoki Sinelnikov ham kitoblarida yozgan. Bu haqida psixologiya juda ko'p gapiradi va psixologlar ham bu haqida bilishadi. Aytmoqchimanki, agarda siz ong osti dasturlaringizni yechishni o'rgansangiz, ichki qo'rquvlaringizni, ichki sizga zarar keltirayotgan e'tiqodlaringizni yechishni o'rgansangiz, siz o'z hayotingizni o'zgartirishni o'rganasiz. Va tabiiyki, nafaqat o'z hayotingizni o'zgartirishni, tabiiyki, siz bu yo'l orqali boshqalarga ham yordam berishni o'rganasiz. Balkim otangiz, onangiz, akangiz, ukangiz, yana kimlardir yon atrofdagi insonlaringizga ham foyda tegadi. To'g'rimi? Ong osti bloklari bu juda ham ajoyib narsa. Qachonki ildizga borib, agar mana buni ildiz deb oladigan bo'lsak, bu ildiz ko'p hollarda yoshlikda bo'ladi. Qachonki siz ildizga kelib, mana shu ildizni yechsangiz, bu ildiz yechilgandan so'ng haligi tiqilib turgan narsa qo'yib yuboradi. Yengillik bo'ladi. Qo'yib yuborgandan so'ng inson dunyoga boshqacha ko'z bilan qarashni boshlaydi. Ya'ni mana xuddi meni tepada aytgan hikoyamdagidek, mijoz oldin meni hech kim sevmaydi, shuning uchun men yaxshi inson bo'lishim kerak deb harakat qilgan bo'lsa, demak, bu blok mijozni nimaga o'rgatdi? Nima deb o'ylaysizlar? Psixologlar bor ekan ichlaringizda. Men aytgan hikoyamdan shu blok mijozni nimaga o'rgatdi? Nima deb o'ylaysizlar? O'zini sevishni, insonlarni sevishga, o'zini sevishga o'zini sevishga yo'q, azizlarim, yo'q, o'zini sevishga emas. Men tepada tushuntirib berdim. Bu blok mijozni yaxshi inson bo'lishga o'rgatdi. Ya'ni mana shu blokni orqasidan u inson yaxshi inson obraziga kirdi.
Lekin yaxshi inson obrazi minnatli bo'lgani uchun yaxshi inson obrazini tegida zararli e'tiqod turgani uchun u sog'lomsiz bo'lib qoldi. Tushunyapsizlarmi? Va ayni mana shu blok bu insonni yaxshi inson bo'lishga o'rgatdi. Boshqalarga yaxshilik qilishga o'rgatdi. Uni tegida to'g'ri boshqa e'tiqodlar, zararli e'tiqodlar turgan edi, lekin tashqaridan tashqi uni birinchi marotaba ko'rgan insonlar, uni tanimagan, uni ichini bilmagan insonlar uchun u yaxshi inson edi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni mana bu ildiz meni hech kim sevmaydi degan blok, degan ildiz bu insonni yaxshi inson bo'lishiga o'rgatdi. Tushunyapsizlarmi? Va bu inson yaxshi inson bo'ldi. To'g'ri, boshida bu yaxshi inson obrazi edi, minnatlik edi. Keyin esa minnat olib tashlangandan so'ng, u sevimli inson ekanligi o'rgatilgandan so'ng, uni Alloh sevishi va bu eng buyuk va muqaddas sevgi ekanligi tushuntirilgandan so'ng va u bu uchun o'zidan ketishi shart emasligi anglangandan so'ng, u inson o'sha yaxshi inson sifatida qoldi. U hali ham boshqalarga yordam beradi. U hali ham yaxshi inson. Lekin endi u evaziga hech narsa kutmayapti. Lekin endi unda minnat yo'q. Lekin endi u o'zini o'zi sevyapti. O'zini parvarish qilyapti. O'zini sevyapti. Tushuntiryapmanmi? Azizlar, iltimos yozib yuboringlar, tushundilaringizmi? Men sizlarga tushuntira oldimmi? Ha, tushundim. Malatsi. Malatsi. Demak, ko'rib turganingizdek, har bir tabib o'zi buyuk missiyani bajaradi-da. Shuning uchun men doim o'zimni o'quvchilarimga aytaman, tabiblar bular bu lavozim hisoblanadi, deyman. Chunki men o'zimni tabib deganimda, men o'zimni tabib lavozimiga loyiq inson sifatida ko'rishni istayman. Bu haqiqatan ham lavozim men uchun. Chunki har bir tabib to'g'ri usullar va uslublar orqali boshqa insonga, hozir mediklar meni noto'g'ri tushunishi mumkin, men avvalambor uzr so'rayman, boshqa insonga meditsina yordam bera olmagan vaqtida yordam bera olishadi. Tushunyapsizlarmi? Ayni mana shunday ildizlarni topib, yechish orqali bir insonni hayoti butunlay o'zgarib ketadi. Axir bu lavozim-ku. Axir tabib bo'lish bu shunchalik men uchun bu juda ham katta narsa. Chunki insonni hayoti o'zgaradi. Inson men oldimga kelgan mijozlar bir inson bo'lib kelishadi, dunyoga ishonmasdan, ichki qo'rquvlar bilan hayotda pulga erisha olmasligiga ishongan holda kelishadi deb, oradan hech qancha vaqt o'tmasdan ichki chuqur motivatsiya orqali o'z maqsadlariga erishib, boy insonlar safiga o'tishadi. Va shunda ular aytishadi: "Tali ustoz, katta rahmat. Men bir holatda kelgan edim va hozir mana bunday holatda ketyapman." Azizlarim, aytinglarchi, sizlar ham tabib bo'lishni istarmidingiz? Sizlar ham insonlarga mana shunday yordam bera olishni istarmidingiz? Sizlar ham ong osti bloklarini ipidan ignasigacha tushunib yetishni istarmidingiz? Ong osti bloklarini yechib boshqalarga yordam berib va buni orqasidan katta pul ishlashni istarmidingiz? Azizlarim, bugungi kunda meni bitta 1 soatlik sessiyamni narxi $350 turadi. Meni o'quvchilarim bilishadi. Bir dona sessiya. Shuning uchun ham Abdulla aka mendan sessiya olishga o'g'liga ruxsat bermadi, chunki bu katta pul dedi. Va xolangki o'g'lining puli bor.
Tushunyapsizlarmi? Mening o'quvchilarimda, mening o'quvchilarimda bitta mana shunaqangi sessiya 100 dollar turadi. Ya'ni 1 soatlik bitta sessiya 100 dollar. Bu yangi davr tabiblari degani bu juda ham dolzarb kasb bugungi kunda. Katta daromadga olib chiqadigan kasb. Demak, mana istardim. Da, конечно, juda istayman deb yozishyapti. Unda men sizga hozir mening yangi ochiladigan ong osti dasturlarini ipidan ignasigacha o'rgatadigan tabiblik to'r kursim haqida gapirib bermoqchiman. Tabiblik to'r kursi butunlay yangilangan formatdagi kurs hisoblanadi. Biz eski kurslarimizni hammasini ochiq oydin berib yubordik. Bilasizlar, eski tabiblik, eski artintuitsiya, eski katta pullarga ochilamiz raskopkaviy uslublarimiz, ommaviy raskopkalar, ular hattoki izobiliya kurslarimizgacha ham 7-ta kursimiz tekinga sovg'a qilindi. Ya'ni biz ularni tekinga berdik. Buni sababi nimada? Nima uchun Talia Xalaba bu kurslarni shundoq berdi? Buni sababi Talia Xalaba hozir yangi formatda dars o'tishga o'tdi. Chunki doimiy ravishda hamma narsa yangilanyapti. Doimiy ravishda hamma narsa yangi va yangi bo'lyapti. Eski formatdagi kurslar yaxshi. Lekin agarda yangi bilimlar va yangilanishlar bo'lsa, yangi formatdagi kurslar u yana ham chuqurroq o'zlashtirilgan bilim manbai hisoblanadi. To'g'rimi? Xuddi shunday, men eski kurslarimni berib yuborganligimning sababi ham xuddi shu edi. Yangi kurslarimiz yangi formatda berilishni boshladi. Yangi formatda berilgan kurslarning farqi nimada? Yangi formatdagi kurslar qisqa 20 minutgacha bo'lgan aniq-tiniq video darsliklardan iborat. Ya'ni 1 soat safsata sotib hech narsani o'rgatmagandan ko'ra 20 minut aniq-tiniq maqsadga olib boradigan darsni berish bu yana ham katta natijaga olib kelishini bugungi kunda butun dunyo isbotladi. Chunki oldin 4 soatlab darslar berilardi, o'zim 3 soatlab dars berar edim, haligi zerikib ketar edi o'quvchilar. Haligi darsni yarimi miyasiga, chunki 40 minutdan keyin ong bilimni qabul qilmaydi. 40 minutdan keyin uje ong bilimga ishtiyoqi tushib ketadi. 40 minutdan keyin bilim o'zlashtirilmaydi. Eng o'zlashtiriladigan bilim 20 minutgacha bo'ladi. Mana shu 20 minutgacha berilgan bilim insonda esida muhrlanib qoladi va kerakli vaqtida din etib esiga kelib qoladi. Bugungi kunda juda ko'p maktablar chet ellarda hamma joyda mana shunday bilim berishga, ya'ni yangi uslubda bilim berishga o'tishdi. Va xuddi shunday biz ham tabiblik kursimizni aynan mana shunday qisqartirilgan formatda, lekin ko'p darsliklar bilan oldin darsliklarimiz tabiblik kursidagi 10 ta 12 ta bo'lgan bo'lsa, bugun 15 ta 16 ta vaqti kelsa 20 tagacha ham dars qilyapmiz, lekin qisqartirilgan formatda aniq, lo'nda, qisqa yetkizdirib bera oladigan darajadagi yana qo'shimcha yozma ravishda metodichkalar bilan qo'shimcha yozma ravishdagi rasmlar solingan metodichkalar bilan birgalikda beryapmiz, toki o'quvchilarimiz eng yuqori natijaga chiqsin. Shu sababdan men sizlarga hozir yangi ochilayotgan tabiblik to'r kursimizni prezentatsiyasini qilmoqchiman. Azizlarim, bilasizlarmi? Bu tabiblik to'r kursini prezentatsiyasidan so'ng men sizga ongli mashq sovg'a qilaman. Meditativ emas, ongli mashq. Va bu mashq sizni o'zingizni blokingizni yechishga va topishga yordam beradi. Shuning uchun
Prezentatsiyani oxirigacha o'tirishingizni taklif etaman, chunki oxirida men sizga bergan mashq sizlarga yana ham katta yordam beradi. Demak, tabiblik 4 kursimizni nimadan iborat? Tabiblik 4 kursimiz sizga nima beradi? Tabiblik 4 kursimiz xuddi mana shu uslubda bloklarni yechishni sizga qadamma-qadam o'rgatadi. Qadamma-qadam maxsus yozilgan metodikalar orqali, maxsus berilgan darslar orqali o'rganasiz. Demak, birinchi darsda siz nimani o'rganasiz? Birinchi darsda shifo qayerdan boshlanishini o'rganasiz. Tanamizga kirgan ozuqa qanday energiya berishi? Yemak orqali qanday etib shifo topish mumkinligi? Shifo texnikalari va sifatli afirmatsiya. Afirmatsiyalarning turli xillari bor va ayni kerakli sifatli to'g'ri dasturga aylana oladigan afirmatsiyalarni birinchi darslikda o'rganasizlar. Ikkinchi darslikda sog'lomsizliklar qayerdan kelishini chuqurroq tushunib o'rganasiz. Bu yerda psixosomatika, kuchli e'tiqodlar bilan ishlash, shifo dasturlari va organlar shifosi haqida mukammal bilim beriladi. Undan so'ng 3-chi darsda siz e'tiqodlar turini o'rganasiz. E'tiqodlar turida siz buzg'unchi bloklar qayerdan kelishini, zararli e'tiqodlar nima ekanligini, bloklar bilan ishlash usullarini, tur turdagi e'tiqodlar bilan alohida ishlashni va undan tashqari har bir e'tiqod bilan alohida ishlanadigan texnikalar haqida o'rganasizlar. Undan tashqari 4-chi darsda siz ichki qovlashlar turini o'rganasiz. Sog'lomsizlik bilan ishlash texnikasini, ruhiy sog'lomsizliklar, samatsenka bilan ishlashni 4-chi darsda ichki qovlashlar turi darsligida o'tasizlar. 5-chi darsda esa siz og'riqlar bilan ishlashni o'rganasiz. Negativ hissiyotlardan ozod bo'lishni o'rganasiz va pozitiv hissiyotlarni, pozitiv emotsiyalarni yuklashni o'rganasizlar. Azizlarim, shu yergacha agar sizlarga qiziq bo'lsa, iltimos plusiklarni bosib yuboringlar, chunki chat ketmayapti yoki menda ko'rinmayaptimi, internet tushib qolmaganmi deb xavotir olishga tushdim. Iltimos plusiklarni bosib yuboringlar. Menda chat qotib qoldi. Молодцы болды, мана кетті плюсиклер, мана енді кетті. Насиба Шодиева, Дилбара Тамурадова. Молодцы плюсиклер кетті, котта рахмат, чүнкі хаватыр алышке чүштім. Чат қотып тұрганы үчін. Хоп, мен давам еттірама. Демайк, 4-чі дарста сіз дуальны, ікі томанлама блоклар нымы екенлігі. Dualni ikki taraflama bloklarni qanday ishlash mumkinligini, dualni bloklarni yechish usullarini va dualni ikki taraflama bloklarning ildizini topishni o'rganasizlar. Azizlarim, 5-chi darsda siz ongli ravishda bloklarni yechishni o'rganasiz. Tanadagi og'riqlar bilan ishlashni o'rganasiz. Negativ hissiyotlarni pozitiv hissiyotlarga tanani o'rgatishni o'rganasiz. 6-chi darsda esa biz sizlar bilan barcha o'tilgan mavzular haqida tahlil darsligi o'tamiz. Va bu tahlil darsligida sog'lomsizliklar tushunchasi, e'tiqodlar tushunchasi va ikki tomonlama bloklar, ya'ni dualni bloklar haqida chuqur tushunchaga ega bo'lasizlar. Undan keyin esa 7-chi dars. 7-chi darsda biz sizlar bilan yana ham chuqurroq raskopka turlarini o'rganamiz. Xuddi tepada aytganimdek, meditativ uslubdagi raskopkalar, ongli raskopkalar va savollar berish tartiblarini o'rganasizlar. 8-chi darsda arxetiplar bilan ishlashni o'rganasizlar. Ya'ni qurbon arxetipi, g'olib arxetipi va Karpman uchburchagi nima ekanligi haqida o'rganasizlar. Undan tashqari, biz sizlar bilan 9-chi darsda ommaviy raskopka turlarini o'rganasizlar. Ya'ni uje bitta insonga emas, bir to'da ommaga bir vaqtni o'zida raskopka qilishni o'rganasizlar. Ya'ni ommaviy bloklarni aniqlashni, ommaviy to'siqlar bilan ishlashni va ommaviy raskopka o'tkazish tartibini o'rganasizlar.
Keyingi darsda pul do'stlari, biz qanchalik harakat qilmaylik, savob uchun beminnat harakat qilishni o'rganmaylik, biz baribir moddiy dunyoda yashaymiz. Shunday ekan, pul hammaga kerak. Va buni biz sizlar bilan 10-chi darsda o'rganamiz. Pul bilan bog'liq bo'lgan bloklarni topish, pulga bo'lgan qo'rquvlarni yechish va motivatsiyaga olib chiqish uslublarini o'rganasizlar. 11-chi darsda yana barcha o'tilgan mavzular bo'yicha tahlil darsligi bo'ladi va u yerda qurbon pozitsiyasidan g'oliblikka bo'lgan yo'lni, omma bilan ishlash tartibini, maqsadga erishish motivatsiya turlarini o'rganasizlar. 12-chi darsda siz mijozlarga o'zingizni tanishtirish usullarini e'tibor bering. Tabiblikni o'rganish yaxshi, lekin boshqalarga o'zingizni tabib sifatida tanishtirishni bilish, mukammal tarzda qila olish bu yana ham yaxshi, to'g'rimi? Shuning uchun 12-chi darsda siz mijoz yig'ish tartibi, mijoz hikoyasini yaratish, tabib pozitsiyasiga o'tishni o'rganasizlar. 13-chi darsda mijoz bilan ishlashdagi qo'rquvlarni yechasizlar. Bu chuqur raskopka bo'ladi. Va bu yerda siz ichki ishonchsizlikni topasiz. Qarshiliklaringiz ildizini yechasiz va yana chuqur kuchli motivatsiya olasiz. Undan keyin esa yuqori narxda savdo qilishni o'rganasiz. Men aytganimdek, menda bugun sessiyani narxi $350 turadi. Meni o'quvchilarimda O'zbekistonda $100 $150 turadi va ular bunday pulni topishyapti. Ularni bu narxda sessiyalarini sotib olishyapti. Shunday ekan, ayni mana bu yerda 14-chi darsda yuqori narxda savdo qilish turlarini o'rganasizlar. To'siqlarni topishni va to'siqlarni yechishni ongli mashq orqali o'rganasizlar. Undan keyin esa biz sizlar bilan bir hafta amaliyot darsligini tushunchasini o'tamiz va bir hafta amaliyotga chiqamiz. Undan keyin 16-chi darslikda biz sizlar bilan imtihonga tayyorlanamiz. Tepada aytganimdek, meni maktabimda ham maxsus imtihon bor. Bu onlayn maktab bo'lgani bilan bu onlayn qonuniy maktab hisoblanadi. Shuning uchun onlayn qonuniy maktablarda maxsus imtihonlar bo'ladi. Va xuddi shunday bizning o'quvchilarimizda ham 3ta imtihon bo'ladi. Yozma test 30ta savoldan iborat, yozma konspekt va mijoz bilan jonli ishlash videosi. Bu 3ta imtihonga tayyorlanish ayni 16-chi darslikda bo'ladi va biz sizlar bilan birgalikda tayyorlanamiz. Kuratorlarimiz sizlarga yordam beradi. Va sizlar imtihonlardan eson-omon o'tib, bizning Kelajak insonlari akademiyamizning sertifikatlariga ega bo'lasizlar va yana undan tashqari siz masofaviy tabib bo'lib, xuddi menga va mening o'quvchilarimga o'xshab insonlarga yordam berib, insonlarni bloklarini yechishni, o'zingizni bloklaringizni yechishni o'rganasizlar. Azizlarim, endi bugungi kunda bu tabiblik kursimizni narxi $550 turadi. Azizlar, e'tibor beringlar. Bu kasb. Siz qandaydir kursni o'tib ketayotganingiz yo'q. Siz kasb egallayapsiz. Ya'ni ertaga sizni yuqori daromadga chiqishingizga yordam beradigan kasb egallayapsiz. Va tabiiyki sizni bir dona sessiyangiz $100 turadigan bo'lsa, kursni yakunida 5ta sessiya o'tkazdirib, kursga to'lagan pulingizni chiqarib olasiz. To'g'rimi? E'tibor bering, men bugungi kunda o'quvchilarim sessiyalar o'tkazib, kursga to'lagan pullarini 1-oyning o'zida chiqarib bo'lishgan. Xuddi shunday sizlar ham azizlarim, mijozlar bilan ishlashni boshlaganingizdan so'ng, tabiiyki, bu to'lagan pullaringizni ortig'i bilan chiqarib olasiz va yana shunday bugungi kunda dolzarb kasbni egasi bo'lasiz. Endi azizlarim,
istovchilar bo'lsa, meni hozir mana bu yerda adminka qizlarimiz yozib yotibdi. Ularga murojaat qilishlaringiz mumkin va narx oshmasdan oldin bilasizlar, bizlardan narx oshadi. Narx oshmasdan oldin yozilib qo'yishingiz mumkin. Tabiblik kursimizga o'quvchilar oldindan yozilib to'lovlarni qilib qo'yishadi. Xuddi shunday bu tabiblik kursimizga ham o'quvchilar yig'ilib bo'lingan, ya'ni to'lovlar qilingan, uje yarim sinf to'lov qilib kursni boshlanishini kutib o'tirishibdi. Shuning uchun biz bu kursga ko'p o'quvchi olmaymiz, chunki ko'p o'quvchini natijaga olib chiqish oson emas. To'g'ri, bizda kuratorlar bor. Kuratorlar yordam berishadi, lekin shunga qaramasdan ham kichik guruhlarda o'qish osonroq va bilimni o'zlashtirish yengilroq. Shu sababdan bu kurslarga biz ko'p o'quvchi olmaymiz. Shoshiling, birinchilardan bo'ling, g'oliblikni qo'lingizga kiriting va masofaviy tabib bo'lib insonlarga yordam berishni boshlang. Va buning orqasidan tabiiyki yuqori daromadli kasb egasi bo'lasiz. Eski treninglar bepul zapisi qayerda bor? Telegramda, albatta, Telegramda. Telegramda eski treninglarimiz Telegramda bor. Telegram kanalimizga kirsangiz, Telegram guruhimizga kirsangiz, bizni adminlarimizga yozsangiz, biz 6ta trening kursimizni, ya'ni $550, $700 turgan kurslarimizni sovg'aga berayapmiz. Shuning uchun adminlarimizga yozsangiz, albatta ular sizga o'rgatishadi. Kanalda bor, Telegramda hamma fikringiz to'g'ri. Malatsi. Hammasi yo'q-ku, 3ta berilgan. Adminkalarga yozinglar. Adminkalarga yozing, Shahnoza Rasulova. 6ta berilgan. Salom ustoz, sessiya blok ochilgani necha vaqtga odam o'zgaradi? Men ham 3 kun oldin sessiya oldim. Avvalambor kimdan sessiya olganingizga bog'liq. Qanday sessiya olganingizga bog'liq. Agar tajribali tabibdan sessiya olgan bo'lsangiz, unda natijasi tezroq bo'ladi. Umuman, dasturlar o'zgarilishi, natijani ko'ra olish bu uzog'i bilan 60 kun ichida ro'y beradi. Uzog'i bilan 60 kun bo'lmasa, undan ham oldinroq natijani ko'ra olasizlar. Adminkalarimizga yozib, kurs haqida barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin azizlarim. Endi agarda tayyor bo'lsangiz, plusiklarni bosib yuboringlar, men sizlarga ongli ravishda bloklaringizni topish texnikasini berishga tayyorman. Rahmat ustoz, miyani ochib ichiga joylab qo'ygandek tushuntirdingiz. Rahmat sizga ham. Rahmat ustoz, sizni sevaman. Men ham sizlarni sevaman. Plusiklar ketdi. Katta rahmat azizlarim. Men sizlarga 3ta savol beraman. E'tibor beringlar. Bu universal savollar va bu savollarni o'zingizga berib siz doimiy ravishda o'zingizni bloklaringizni topishingiz mumkin bo'ladi. 3ta universal savol. Birinchi universal savollardan biri. Meni eng kuchli qo'rquvim nima? Men eng kuchli nimadan qo'rqaman? Bu birinchi savol. Agar bu savolni o'zingizga 3 kun davomida berib borsangiz,
3 kun davomida men sizlarga aytdim, meditativ bo'lmaydi, ongli texnika bo'ladi dedim. Shu sababdan ongli texnika beryapman. 3 kun davomida bu savolni o'zingizga berib borasiz. İçingizdan kelgan javoblarni 3 kun davomida yozib borasiz. 3 kundan so'ng yozganlaringizni barisini boshidan oxirigacha qaytarib o'qiysiz va eng ko'p bir-biriga yaqin va qaytarilayotgan javoblarga e'tibor qaratasiz. Ya'ni qaytarilayotgan javoblar, bir-biriga yaqin bo'lgan, o'xshash javoblarga e'tibor qaratasiz va bilingki, aynan mana shu sizni eng kuchli qo'rquvingiz bo'ladi. Endi eng kuchli qo'rquvingizni topganingizdan so'ng bu kuchli qo'rquvni yechish kerak, to'g'rimi? Demak, bu yerda siz o'zingizga ikkinchi savolni berasiz. Men bu qo'rquvni yechishim uchun nima qilishim kerak? Ya'ni bu qo'rquvni yechishim uchun, o'zim yechishim uchun, tabib orqali emas, e'tibor beringlar, o'zim bu qo'rquvni yechishim uchun nima qilishim kerak? Va mana shu savolga 3 kun o'zingizdan javob qidirasiz, o'zingizga berasiz. Men bu qo'rquvni yechishim uchun nima qilishim kerak? 3 kun davomida ichingizdan kelgan javobni daftaringizga yozib borasiz. 3 kundan so'ng daftaringizni olib, kelgan eng ko'p javoblardan bir-biriga o'xshash bo'lgan va bir xil bo'lgan javoblarni topasiz. Va e'tiborni shu javoblarga qaratasiz. Siz istasangiz, istamasangiz, ongingiz sizga yordamchi. Agarda siz ongingizga to'g'ri savol berishni o'rgansangiz, sizni ongingiz sizga doimo yordam beradi. Shunday ekan, bu ikkinchi savolni berganingizda sizga ongingiz yo'l ko'rsatgan bo'ladi. Va aynan mana shu qaytarilgan javoblarga e'tibor qaratganingizda siz aniq va tiniq yo'lni ko'ra olasiz. Keyingi savolni berasiz. Bu yo'lni bosib o'tish uchun, ya'ni bularni qilishim uchun men hozir turgan joyimdan nima qilishim kerak deb savol berasiz. Ya'ni ikkinchi javobni olganingizdan so'ng o'zingizga keyingi, uchinchi, oxirgi savolni berasiz. Mana shu narsani, mana shu narsaga erishishim uchun, mana shu qo'rquvimdan qutulish uchun qilishim kerak bo'lgan narsani turgan joyimdan qilishim uchun nima qilishim kerak? Mana shu yerda men nima qilsam, men mana shu narsani, ya'ni qo'rquvga erishish uchun kerak bo'lgan narsalarni qila olaman deb o'zingizga 3 kun davomida savol berasiz. Ichingizdan kelgan javoblarni yozib borasiz. Barchasini yozib bo'lganingizdan so'ng 3-chi kuni yozganlaringizni o'qib chiqasiz. Bir-biriga o'xshash bo'lgan va qaytarilgan javoblarga e'tibor qaratasiz. Aynan mana shu bir-biriga o'xshash bo'lgan va qaytarilgan javoblar sizni hozir va shu onda qilishingiz kerak bo'lgan harakatlar bo'ladi. Va hozir va shu ondan shu harakatlarni qilishni boshlasangiz, siz albatta qo'rquvlaringizdan ozod bo'lasiz. Azizlarim, bu ongli ravishda qilinadigan texnika. 9 kun davomida siz o'zingizni dunyo qarashingizni o'zgartira olasiz. O'zingizni ong osti qo'rquvingizni topa olasiz va o'zingizga o'zingiz yordam bera olasiz. Chunki hozir va shu ondan turgan joyingizdan qilishingiz kerak bo'lgan harakatlarni aniq va tiniq ko'ra olasiz. Bu esa anglash degani. Bu esa blokni topish va blokni yechish degani. Hammaga tushunarlimi? Agar bu qo'rquvlar insonlarga tegishli bo'lsa-chi, hech qisi yo'q. O'zingizga savolni beringda, yozing. Siz 9 kun davomida yozishingiz kerak. 3 kun davomida bitta savolga, keyingi 3 kun davomida ikkinchi savolga, keyingi 3 kun davomida 3-chi savolga va shu bilan birgalikda siz ichingizdan kelayotgan javoblarni topib, yozib, o'zingiz uchun aniq yo'lni
ko'ra olasiz va bu aniq yo'l sizni maqsadlaringizga yetib borishga, ya'ni qo'rquvlaringizdan qutulishingizga yordam beradi. Tushunarli, tushundim. Ha, men tushundim. Molodets, tushunarli, minnatdorman. Ha, zo'r. Молодцы. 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 Azizlarim, savollarni yana qaytadan qaytaring. E'tibor bering. Men nimadan qo'rqaman? Meni eng kuchli qo'rquvim nima? Meni eng kuchli qo'rquvim nima? Men nimadan qo'rqaman? Men nima qilsam bu qo'rquvimni yecha olaman? Bu ikkinchi savol. Nima qilsam bu qo'rquvimni yecha olaman? Hozir va shu onda turgan joyimdan qanday harakat, e'tibor bering. Bu yerda nima qilsam bo'lsa oxirgisida qanday harakat qilishim kerak bo'ladi. Tushunyapsizmi? Mana shu 3ta savolni o'zingizga 3 kun 3 kundan berasiz. Ichingizdan kelgan javoblarni yozasiz. 9-chi kuni общий hammasini hisob-kitob qilib, aniq va tiniq bloklaringizni ko'ra olasiz va bloklaringizni yechish uchun yo'llarni ham ko'ra olasiz. Oson va yengil yo'llarni bosib o'tib bloklaringizni yecha olasiz. Azizlarim, azizlarim, barchangizni sevaman va men o'ylaymanki, sizlar ham menga o'xshagan, men o'quvchilarimga o'xshagan masofaviy tabib bo'lishni istaysizlar. Shuning uchun men o'quvchilarim qatorida bo'lishingizni sizlarga tilayman. Hozir esa barchangiz plusiklarni bosib yuboringlar. Agar tayyor bo'lsangiz, men sizga o'z minnatdorchiligim va muhabbat energiyamni bermoqchiman. Tayyor bo'lsangiz, plusiklarni bosib yuboringlar va men sizlarga hozir muhabbat energiyamni ulashaman. Молодцы. Plusiklar ketdi. Молодцы. Demak, o'zingizni bo'sh holatda qo'yib, qulay o'tirib olib, chuqur nafas oling. Qorningizni havoga to'ldiring. Qorningizni ichingizga tortib, havoni chiqaring. Chuqur nafas oling. Qorningizni havoga to'ldiring. Qorningizni ichingizga tortib, havoni chiqaring. Butun tanangiz nafas olayotganini his qiling. Har bir organingiz, har bir hujayrangiz nafas olayotganini his qiling. Havo chiqarganda butun tanangiz maksimal bo'sh holatga kelayotganini his qiling. Havo chiqargan vaqtingizda butun tanangiz maksimal bo'sh holatga kelyapti. Yelkalaringiz maksimal bo'sh holatda. Qo'llaringiz va oyoqlaringiz maksimal bo'sh holatda. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Borgan sari siz uyqu oldi holatiga tushib boryapsiz. E'tiboringizni faqat nafas olishga va nafas chiqarishga qarating. Butun e'tibor jamlanib, nafas olishni tinglashga qaratilsin. Nafas olishingizni va nafas chiqarishingizni tinglang. Ayni shu onda sizni e'tiboringiz jamlanib, fikr xayollaringiz to'xtadi. E'tiboringiz jamlanib, bir nuqtaga qaratilganda ong tinchlanib, fikr xayollar to'xtadi. Yana chuqur nafas olishni davom eting. Chuqur nafas ol. Va havo chiqarib. Va yana borgan sari chuqur nafas olishni davom eting. Bu juda ham muhim. Har bir nafas olganingiz sizni
chuqur bo'sh holatiga olib tushyapti. Chuqur alfa, chuqur teta, chuqur delta holatlari. E'tiboringiz jamlangan, fikr-xayollar to'xtagan. Ongingiz tinchlangan. Bo'sh. Ichki tinchlik, ichki xotirjamlik. Endi esa o'zingizni oppoq quyosh nurlaridek nurlar tagida turganingizni tasavvur qiling. Oppoq nurlar va bu nurlar ilohiy qavatdan yog'ilayotganini his qiling. Ilohiy qavat bu osmonning 7-chi qavati hisoblanadi. Osmonning 7-chi qavatidan quyosh nurlariga o'xshash oppoq yorqin nurlar pastga, pastga, pastga tushyapti. 6-chi qavat, 5-chi qavat, 4-chi qavat, 3-chi qavat pastga, pastga, pastga tushishni davom etyapti. 2-chi qavat, 1-chi qavat, koinot, atmosfera pastga, pastga, pastga. Va mana sizni boshingiz uzra yetib keldi. Xayolan men roziman deb rozilik bildiring, toki bu nurlar sizni tanangizni poklasin. Negativ energiyalardan sizni tanangizni ozod qilsin. Men roziman deb qaytaring. Va bu oppoq nurlar sizni tanangizga kirib, tanangizni tozalab, poklab, negativ energiyalardan ozod qilayotganini tasavvur qiling. Negativ energiyalar oqib ketib, sizni tanangiz nurga to'layotganini tasavvur qiling. Butun tanangiz nurga to'lib, suvdek tiniq, suvdek shaffof bo'lganini tasavvur qiling. Tanangiz oppoq, yorqin nurga to'ldi. Shu onda siz yengil jimirlash, yengil to'lqin his qilishingiz mumkin. Bu tabiiy holat. Ayni damda siz negativ energiyalardan ozod bo'ldingiz. Va butun tanangiz oppoq nurga to'ldi. Endi siz o'zingizdan nur taratib turibsiz. Endi esa hozir o'zingizni ro'parangizda meni tasavvur qiling. Ro'parangizda men turibman. Meni qo'llarimdan beminnat, muhabbat, energiyasi oqib siz tomon boryapti. Bu beminnat muhabbat energiyasi. Agar istasangiz, bu energiyani qabul qiling. Muhabbat hammaga kerak. Va men sizga hozir aynan mana shu beminnat muhabbat energiyasini berishga tayyorman, roziman. Muhabbat berganda ko'payadigan energiya. Shuning uchun men sizga bu energiyani beryapman. Qo'llaringizdan beminnat muhabbat energiyasi kirganini tasavvur qiling. E'tibor bering. Qanday his qilyapsiz? Sizningcha beminnat muhabbat qanaqa bo'ladi? Siz qanday his qilyapsiz beminnat muhabbatni? E'tibor bering. Butun tanangizga beminnat muhabbat energiyasi bordi. Endi esa ichki o'zgarishlarga e'tibor qaratib, ichki xotirjamlik, ichki sokinlikka e'tibor qarating. Butun tanangizdagi energiya o'zgarishiga e'tibor qarating. Endi chuqur nafas olib, havo chiqarib, hozir va shu onga qaytib, ko'zlaringizni oching.
Malatsın. Malatsın. Ustoz, bu kurs qancha vaqt bo'ladi? Bir yarim oy va yana qo'shimcha praktikasi ham bor. Qizib ketdim. Malatsi. Adminlar yozib yotishibdi. E'tibor beringlar. Adminlarga murojaat qilsangiz bo'ladi va albatta tabiblik lavozimiga o'qishga marhamat. Barchangizni sevaman va o'z kurslarimda kutib qolaman. Hamisha sog' bo'linglar, azizlarim.